Assalomu alaykum. Efirda taraqqiyot forumasi ko'rsatuvining navbatdagi soni. Dasturlarimiz orqali kuzatayotgan bo'lsangiz, biz islohotlarni ishchiligini ta'minlashda amalga oshirilayotgan ishlar bo'yicha sizlarga ma'lumot berib kelmoqdamiz. Navbatdagi ko'rsatuvimiz ham aynan sud hokimiyatining mustaqilligini ta'minlash yo'lida qilinayotgan ishlarga bag'ishlanadi. Avvalgi dasturlarimizda aynan biz shaffoflik, adolat mezonlariga to'liq javob beruvchi yangi islohotlar davrida sud hokimiyatining chinakam mustaqilligini ta'minlashda qilinayotgan ishlar bo'yicha fikr bildirgan edik. Endi aynan sudlarni ishlashi, uning mexanizmi, bugungi kundagi faoliyati bilan bog'liq bo'lgan masalalarga ham oydinlik kiritamiz. Ya'ni, agarda tabi joiz bo'ladigan bo'lsa, bugun chinakam mustaqil hokimiyatga aylanib borayotgan sudni o'zi ish ko'rishda, ish yuritishda va eng asosiysi hukm chiqarishda qanday bo'lish kerak? Ya'ni, korrupsiyagen holatlarni oldini olishga bugun tayyormi tizim? Va bunga eltuvchi yo'llarni barchasini to'xtatishga, chek qo'yishga imkoniyat va salohiyati yetarlimi? Nima deb o'ylaysizlar? Barcha sohal kabi O'zbekistonda bugungi kunda sud huquq sohasida ham katta islohotlar amalga oshirilyapti. Bu islohotlar asosiy tag tomirida o'sha sudyaning tilida haqiqat, dilida poklik, ongida adolat bo'lish degan tamoyil asosida harakat qilinyapti. Avvallari internet tarmog'ida o'qib turardik-da. 2017-yildan boshlab sudyalik faoliyatini amalga oshirayotgan bo'lsak, 2016-yilda 10 nafar sudya o'sha korrupsiya holatda ayblanib, belgilangan tartibda tegishli jazoga tortilibdi degan gaplarni eshitardik. Oxirgi paytlarda deyarli bunday narsalar men nafaqat sudya sifatida, balkim olim sifatida ham aytaman. Bunday narsalar quloqqa chalinmay qoldi. Nega chalinmay qoldi? Demak, eng asosiy masala o'sha sudni haqiqiy sud tizimi, ya'ni sudyalik lavozimlariga munosiblarni tanlanayotganidan va ular chinakam sudyalar guruch kurmaksiz bo'lmaydi. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda berilgan yengillik imkoniyatdan foydalanib, ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi blogerlar deymizmi yoki boshqa ommaviy axborot vositalari deymizmi, o'sha sudning obro'yiga putur etadigan bir informatsiyalar, ya'ni axborotlarni yoki fake xabarlarni tarqatib turganligi ham ko'ramiz. Bu nimaga ta'sir etadi? O'sha sudyaning sud majlisini to'laqonli, xolis va adolatli olib borishiga ta'sir etadi. Ko'pchilik o'ylashi mumkin, men sudya sifatida, demak, menga qandaydir ta'sir bo'lishi mumkin. Ertaga agar u yoki bu turdagi sud hujjatini qabul qilsamda, aytaylik turli ijtimoiy tarmoqlarda chiqib ketib qolsam, nafaqat meni himoya qiladigan sudlar oliy kengash, oliy sud himoya qilgan taqdirda ham baribir aytaylik o'sha sudya haqida qandaydir ma'lumot bor, uni ota-onasiga, yaqiniga bu salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Bugungi kundagi mana bu imkoniyatdan turli maqsadlarda foydalanmasligimiz kerak. Sudda taraflar ishtirok etadi. Bu yerda nizo bor, da'vogar va javobgar bor. Ba'zi holatlarda da'vogarning da'vo talablari qanoatlantirilsa yoki rad etiladigan bo'lsa, u ham norozi bo'lishi mumkin. Qisman qanoatlantirilgan holatda ham hatto endi javobgar ham bor. Shuning uchun biz aytyapmizki, birinchi instansiya sudlarining O'zbekiston Respublikasi nomidan chiqargan hal qiluv qarorlarini apellyatsiya instansiyasi bekor qiladi, o'zgartiradi yoki o'z kuchida qoldiradi, o'zgarsiz qoldiradi. Apellyatsiya instansiyasi qarorlari ustidan shikoyat berilganda yoki protest berilganda O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining kassatsiya instansiyasi sudlov hay'ati tomonidan baho beriladi. Demak, agar baho to'g'ri berilsa, u o'zgartirilmasa, bunda o'ylash kerakki, sudya tomonidan yoki moddiy yoki protsessual huquqlari holati buzilmagan. Lekin aytaylik, endi bekor bo'ladigan bo'lsa-chi, mana aytaylik, falon sudyani mana men bekor qilib keldim degan holatlar ham bor. To'g'ri, ba'zi bir ishga aloqador bo'lgan shaxslarni chaqirmaganlik bo'lishi mumkin-da, lekin u ishni to'laqonli mazmuniga u yoki bu darajada o'zgarib ketishda ta'sir ko'rsatmaydi. Faqatgina u yoki bu shaxs uchun shaxslarni aytaylik, nizoning predmetiga mustaqil talablar asosida uchinchi shaxsni jalb etmagan bo'lsa, asosiy o'zagiga ta'sir qilmaydigan, lekin o'zagiga ta'sir qilmaydi. Suqrotning bir gapi bor-da, uchta kasb Allohdan: o'qituvchilik, shifokorlik hamda sudyalik. Insonning taqdirini hal qilayotgan odam imkon darajasida adashmaydi, lekin ba'zi bir holatlarda bo'lishi mumkin. Endi unga jar solib bekor qildi deb aytmaslik kerak yoki bu fikrlarni noto'g'ri talqin qilmaslik kerak. Va bugungi kunda mamlakatda shu sudlar orasida korrupsiyagan holatlarni oldini olishga sudlar oliy kengash tomonidan, oliy sud tomonidan qattiq kurashayotganligi oqibatida mana shunday salbiy holatlar bo'lmayapti deb o'ylayman men. Ammo demak, korrupsiyaga qarshi kurash tizimi bugungi kunda amaliyotda o'zining ijobiy natijasini beryapti deb ayta olamiz. Ayta olamiz albatta. Rahmat. Bizda studiyada fikr bor, marhamat. Sudlarni haqiqiy mustaqilligiga erishish, sud hokimiyatini ijro hokimiyatidan, qonun chiqaruvchi hokimiyatdan va boshqa bir ta'sirlardan saqlashga juda katta e'tibor qaratilmoqda. Keyingi shu 5-6 yilning ichida bu sohani rivojlantirish, haqiqiy shu adolat sudlovini amalga oshirish yo'nalishida 50 dan ortiq qonun hujjatlari qabul qilindi.
Ve bugün de biz devletimizde rivojlanish strategiyasi bo'yicha ham jamiyatimizning talabi bo'yicha ham shu sudlardan biz shu adillikni, xolislikni, adil sudlovni talab qilyapmiz. Lekin mana shu qarshi ikki qo'ldan deyiladi bu adil sudlovni amalga oshirish, sud hokimiyatining haqiqiy mustaqil bo'lishi, ularni o'sha xolisligini ta'minlashni yana bir tomoni borki, bu shu sudlarning daxlsizligi masalasi. Nojo'ya tazyiqlar bo'ladigan bo'lsa, biz albatta bu o'rinda sudni adilligi, xolis hukmlarini biz kutishimiz ortiqcha bo'ladi. Asosiy qonunimizning 112 moddasiga mana shu sudyalarning va ularning oila a'zolarining kasb faoliyati bilan bog'liq faoliyatini daxlsizligini ta'minlash bo'yicha davlatning kafolatlari kiritilishi taklif qilinmoqda. Bu taklif nihoyatda o'rinli, chunki hozirgi kunda shu sud xodimlarini, sud hokimiyati xodimlarini, sudyalarni moddiy jihatdan rag'batlantirish, ularda ijtimoiy sharoitlarni ta'minlash, bu bitta masala, lekin ularni o'sha shaxsiy daxlsizligini, ularning o'sha yaqinlarini, aytaylik, ularni ham o'zini oilasi bor, ularni ham farzandlari bor, o'qishi bor, ishi bor, ularni o'sha qandaydir nojo'ya xatti-harakatlardan saqlash, muhofaza qilish bu davlatimizning o'sha vazifasi deb belgilanishi kutilmoqda. Bu narsa albatta o'ylaymizki, sud hokimiyatini chinakam mustaqil bo'lishiga olib keladi. Va bu o'z navbatida sudyalarni har tomonlama adolatli qaror qabul qilishlariga va emin erkin ishlashlariga chinakamga sharoit yaratib beradi. Shunday emasmi? To'g'ri, hozir bular sudyalarning daxlsizligi haqida gapirdi. Sudya daxlsizligi bu imtiyoz emas, balki jamiyatdagi majburiyat hisoblanadi. Ya'ni sudya o'zini daxlsizligini o'zi ham himoya qilish kerak, o'zi ham bir ta'minlash kerak. Konstitutsiyamizning 122 moddasida sudya mustaqildir, faqat qonunga bo'ysunadi. Sudyani daxlsizligiga yoki mustaqilligiga aralashish, uni ish ko'rishiga biror bir ta'ziq o'tkazish bu qonunga o'sha zid hisoblanadi hamda qonun bo'yicha javobgarlik belgilangan. Hozirgi kunda mana shu javobgarlik kuchaytirilishi bo'yicha takliflar kelgan. Mana kuni kecha 14 noyabr kuni ham prezidentimiz huzurida adil sudlovni ta'minlashdagi ustuvor vazifalar degan yig'ilish bo'lib o'tdi, taqdimot ham bo'ldi. Mana shu yig'ilishda sud islohotlarini zamirida bu aholini, xalqni huquqlari, qonuniy manfaatlarini himoya qilish yotadi. Mana shundan kelib chiqib, ya'ni masalan biz ma'muriy sudlar misolida oladigan bo'lsak, ma'muriy sudlarda albatta taraflar ishtirok etadi. Har ikkala tarafni ham o'zini faolligini inobatga olgan holda ularni adolatli qonuniy qaror qabul qilgan taqdiringizda ham baribir ikkalasini ham rozi qilib bo'lmaydi. Qaysidir taraf baribir norozi bo'lib, ya'ni shikoyat qilishi, e'tirozlarini bildirishi mumkin. Ana shu ma'muriy sudlarda asosan taraflar bu mansabdor shaxslar, ya'ni ma'muriy organlar, davlat boshqaruv organlari, fuqarolarning yig'inlari mana shu ma'muriy organlar asosan javobgar bo'lib hisoblanadi. Yuridik shaxslar hamda jismoniy shaxslar bu arizachilar sifatida e'tirof etiladi. Mana shu ikkita taraf ishtirok etganda, ya'ni har bir ma'muriy organda apellyatsiya kengashlari tashkil qilingan prezidentimizning qarori bilan, lekin apellyatsiya kengashlari har bir ma'muriy organlarda tashkil qilinmaganligini ko'ryapmiz. Chunki bu apellyatsiya kengashlari deganda sudgacha bo'lgan bosqichda nizoni hal qilish tartibi. Mana shu narsalar joylarda yo'qligi uchun sudlarga juda ham ko'p arizalarni, shikoyatlarni ko'payib ketishi hozirgi kunda ko'ryapmiz. Apellyatsiya kengashlari, ya'ni bu sudgacha bosqichda balki sudga kelmasdan turib nizolarni bartaraf etish, ya'ni ularning nizolarini oldini olishga erishlarida hozirgi kunda mana kuni kecha o'sha yig'ilishda ham aytildiki, bu ya'ni sudyalarni o'zidan sudga ariza yoki shikoyat kelib tushgandan keyin sudyalar hali sud majlisini tayinlamasdan turib taraflarni chaqirgan holda, kerak bo'lsa o'sha ma'muriy organlarni, mutaxassislarni jalb qilgan holda o'sha nizoni hal qilish choralarini ko'rish masalasi ham o'sha loyihaga qo'yildi. Siz aytmoqchi bo'lgan yig'ilish bu davlatimiz rahbari tomonidan o'tkazilgan, aynan 14-noyabrdagi o'shanda shunday o'sha kichik o'sha harakatlar dasturi ham ishlab chiqildi. Bunda bir qancha takliflar berildi-da, bu yerda faqat o'sha balkim o'sha sudgacha bo'lgan paytda nizolar bartaraf etilar, ya'ni ommaga chiqmas, mana shu taraflarni huquqlari, qonuniy manfaatlariga ta'sir qiladigan biror bir nizoni hal qilish imkoni bo'lar degan ma'noda. Keyinchalik agar buni iloji bo'lmagan bo'lsa, sudgacha o'shandan keyin sud mazmunan ko'rilishi nazarda tutiladi. Bundan tashqari, mana hozirgi kunda o'sha yig'ilishda yana bir fuqarolarga yengilliklar, o'sha davlat bojini to'lash masalasi, davlat bojini ikki baravarga kamaytirish masalasi. Sudga shikoyat arizalar berganda davlat boji to'laydi taraflar. Ya'ni hozir mana ekspertlarimiz ham aytishdiki, jismoniy shaxslar, yuridik shaxslar turli xil davlat bojlari turli xil belgilangan, o'shani ikki baravar kamaytirish hamda muddatlar degan narsa bor. Ma'muriy sudlarga shikoyat berishda 3 oylik muddat belgilangan. Ma'muriy kodeksi 186 moddasi bilan mana shu muddatlar masalasi juda ham qisqaligi. Hozirgi kunda o'sha muddatni 6 oyga cho'zish taklifi ham berilyapti. Mana shu narsa ham kecha o'sha kuni kecha bo'lgan yig'ilishda ta'kidlab o'tildi.
xabarlar oqimida yashayapmiz. Bugun kunda bo'layotgan voqealiklarni har tomonlama tezkor bilish imkoniyatiga egamiz. O'z navbatida mana shunday ma'lumotlarga ham ega bo'ldikki, vaqtidan avval sudyalik vakolati tugatilganligi to'g'risida qator tumanlarda, undan tashqari yangi sudyalar saylanganligi to'g'risida. Bu yaxshi. Ya'ni jamiyatda taraqqiyot ketyapti, bu hayot bu. Endi o'z navbatida savol shunday. Xo'p, biz sudyalarni aynan iş samaradorligini qanday baholaymiz? Uni chiqargan qarorlariga, hal qiluv qarorlariga qarab yoki uni rad etilganligi, ya'ni aytmoqchiman, yuqori instansiyalarda shunday qilib baholaymizmi? U yaxshi ishlayapti, u yomon ishlayapti. Bugungi kunda umuman sudyalarni qaror qabul qilishdagi erkinligi, ya'ni mustaqilligini ta'minlash yo'lida qilinayotgan sa'y-harakatlar yetarlimi? Chunki u hamma vaqt ham, misol uchun, mana bitta yo'nalishda 5-6 ta joyda bir vaqtning o'zi ish ko'rilayotgan bo'lsa, misol uchun 4 ta sudya bir xil qaror, bittasi boshqa qaror qabul qilishi mumkin. Va u ichki o'zini omillarga bog'liq bo'lishi ham mumkin. Mana shu nuqta nazardan yechim qanday bo'ladi? Foydalanish koeffitsient deymizda, xalqaro tilda KPI degan narsaga qildik, ya'ni key performance indicator dedik. Sudda ham xuddi shu narsa joriy etildi. Qanaqasigaki, mana sudlar oliy kengashi alohida mustaqil organ tashkil etildi. Sudlar oliy kengashi tashabbusiga binoan o'tgan yilning dekabr oyida sudlar, sudyalar faoliyati samaradorligini baholash reyting tizimi ishlab chiqildi. Endi bu yerda nima bor? Mana yana bir yaxshi yangilik bo'ldi. Ilg'or ibratli sudya degan alohida bir unvonlar tashkil etildiki, o'sha yil davomida yuqori reytingga ega bo'lgan sudyalar, ya'ni o'sha qarorlar o'zgarishsiz, bekor qilinmagan, boshqalarga nisbatan o'sha tegishli targ'ibot ishlarida faol ishtirok etgan, o'z ustida ishlagan, xorij tillarini o'zlashtirgan, kasbiy malaka oshirgan, ya'ni asosiy baholash mezonlari va qo'shimcha baholash mezonlariga binoan shu tizimga binoan eng yuqori olganlar o'sha har bitta viloyatlar bo'yicha 14 ta ma'muriy birlik bo'yicha ibratli sudya bilan taqdirlanadigan bo'ldi sudyalar oliy kengashi tomonidan. Demak, bu sudyalar o'rtasida o'zaro endi qo'shtirnoqchida musobaqa chagan bo'ladi. O'sha raqobat muhitini shakllantirdi. Va bevosita o'sha sudyalar o'sha agar qarorlari bekor bo'ladigan bo'lsa, aytaylik, qarorlari bekor bo'ladigan bo'lsa, o'sha tegishli ballarni ayirib tashlash masalasi. Agar o'zgartiriladigan bo'lsa, ayirib tashlash masalasi. Mana shu narsalar o'sha 45 ball berilgan bo'lsa, shu sohada kamayib boradigan bo'lsa, ularni kelgusida navbatdagi muddatga tayinlanish masalasi yoki rotatsiya deydi, yoki yuqoriroq lavozimga tayinlanish masalasi ham bu ham oz bo'lsa-da baribir ta'sirini ko'rsatadi. O'z ustida ishlagan, tegishli bilimlarga ega, ko'nikmalarga ega bo'lgan sudyani biz qo'llab-quvvatlashimiz kerak, qolganlarga o'rnak bo'lish uchun. Shular oliy kengash tomonidan shunday qaror qabul qilindi va tegishli unga o'zgarish va qo'shimchalar ham kiritildi. Bu bilan nima demoqchiman? Balkim kimdir buni mustaqillikka xavf soladigan bitta omil deb baholar. Sudyalarni. Sudyani. Masalan demoqchiman. Evet. Lekin men amaldagi sudya uchun bu yaxshi. Nega? Men har kuni ertalab kiraman, aytaylik, o'sha tizimga nechi balda turibman ekan deyman. Ha, o'z ustida ishlash uchun degan bir sababda. Ha, jurnalda maqola chiqarishim kerak, demak, izlanaman. Bugun kundagi dolzarb mavzu yuzasidan tadqiqot olib boramda maqola chiqaraman. Unga masalan tegishli ball. Masalan hozir mana shu ko'rsatuvga kelganligim uchun ham menga 2 ball beradi. Aytaylik oddiy bir misol yoki tuman gazetasi yoki respublika miqyosidagi maqola chop etadigan bo'lsam, masalan huquqiy mavzuga oid maqola chop etadigan bo'lsam, unga ham tegishli ball beradi. Va qarorlarim bekor bo'lmasligiga va o'sha qarorni imkon darajasida va bevosita taraflarini barcha vajlarini eshitgan holda dalillarga maqbullikka baho bergan holda sudlov hay'ati tomonidan, endi apellyatsiya instansiyasi aytilik, sudlov hay'ati tomonidan baho bergan holda, ya'ni shoshma-shosharlik bilan emasda bergan holda uni qonuniy va so'ngra adolatli sud qarorini, ya'ni sud hujjatini qabul qilamiz. Negaki agar men ma'ruzachi bo'lsa, bekor bo'ladigan bo'lsa, mendan 3 ball, yonimdagi boshqa hay'at a'zolaridan 1.5 balldan ketadi. Endi o'ylab ko'ring, shunchalik pasayib boradigan bo'lsa, ertaga baribir o'sha sudyada o'ylaydiki, demak, qanaqadir menga nisbatan endi intizomiy ta'sir chorasim yoki xizmat tekshiruvi bo'lib qolish mumkin-ku degan hadik va qo'rquv paydo bo'ladi. Shuning uchun qarorlarni asoslantirilgan, ya'ni o'sha qarorga qo'yiladigan talablarga binoan asoslantiradigan yozishga harakat qiladi va yozadi ham. Bu yaxshi narsa. Unda bir fikr, muhtaram ekspertlar. Mana bu kabi o'zimiz ustimizda ishlab va adolatli qaror chiqarishga va eng asosiy samaradorlikka erishishga intilamiz deyapsiz. Bas shu fikrda qolganlar ham. Ish yuklamalari shunga imkon beradimi? Bugungi kunda biz bilamiz 4 ta bug'un sudida yetarli. Aynan shu ertalabdan kechgacha ham tinim bilmasdan ishlasangiz ham baribir u yuklama kamaymaydi. Bu hayot bu.
Lekin bu o'z navbatida sizlarni foydali ish bera olish koeffitsiyentiga ta'sir qiladi-ku aslida, to'g'rimi? Yuklama ko'pligi. Chunki muddat bor. Aytyapsiz, har bitta narsani o'z muddati bilan keladi. Har biriga javob topish kerak, har biriga izlanish kerak va eng asosiysi bir inson yoki korxona, iqtisodiy munosabatlar va da'vogarlarning intiq ko'zi qarab turibdi. Yuklamalarni kamaytirish uchun nima qilishimiz kerak? Mana kecha 14-noyabr kuni bo'lib o'tgan O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi yig'ilishda ham bevosita bosqichma-bosqich respublikada sudyalarning sonini ko'paytirishga alohida urg'u berildi. Xalqaro standartlar bor-da, masalan, xorij tajribasini o'rganadigan bo'lsak, aytaylik, o'sha bitta davlatda 100 ming aholiga necha nafar sudya kelishligi o'rganiladi. Bu nimaga o'rganiladi? Tub zamirida, mohiyatida o'sha sud hujjatini qonuniy yoki adolatli chiqarganligi baho berish maqsadida o'rganiladi. Sifatli. Sifatli. Endi masalan, bugungi kunda O'zbekistonda men bemalol olim sifatida, endi sudya sifatida emas, olim sifatida aytib tadqiqot qilmizda ayta olaman. Demak, O'zbekistonda 100 ming aholiga 3.7 nafar sudya to'g'ri kelar ekan. Bu haqiqatda kam. Fuqarolik ishlari bo'yicha, tumanlararo iqtisodiy sudlarda yoki jinoyat ishlari bo'yicha sudlarda, ma'muriy sudlarda ham bugungi kunda ish yuklamasi yetarli. Bu sud bugun bitta nizoni tugatdi, endi 10 kun dam olaman degani idora emas bu. Aslo. Yana kelaveradi. Xuddi ishlab chiqarish korxonasiga o'xshatamiz, ishlayveradi, ishlayveradi, ishlayveradi. Sudyani, malakali sudyani tayinlash uchun kamida 5 yil vaqt ketadi. Uni biz asrab qolishimiz kerak. U bizga sog'lom kerak. Endi xalqaro tajribada sudyaning sog'lomligi eng asosiy masala. U sudya sog'lom kerak. Shuning uchun davlatimiz rahbari bunga alohida e'tibor qaratdi. Oliy sud rahbariyati hamda sudlar oliy kengashi rahbariyatining tashabbuslari bugungi kunda sohadagi mana shu mavzu og'riqli nuqta bo'lib turganligi aytildiki, davlat rahbari tomonidan bu kelgusidagi 2025-yilgacha balkim sudyalarimiz soni 3000 nafarga yetar. Lekin o'ylaymizki, xudo xohlasa, ish yuklamalarimiz o'z-o'zidan o'sha belgilangan me'yorga tushadi. Lekin biz sudyalar sonini oshirganimiz bilan ijtimoiy munosabatlar ham kengayib ketyapti. Bugun yangicha know-how'lar, yangicha munosabatlar paydo bo'lyapti. Hattoki jinoyatlarning yangi turi ham paydo bo'lyapti. Boshqacha elektron firibgarliklar to'g'risida gapiryapman-da men. Shuning uchun aytayotganimki, demak biz unga ham moslashib borishimiz kerak. Unga ham moslashmasak, sudya bir qadam oldinda yurmasa ijtimoiy munosabatdan ertaga yechim topa olmaydi. Ertaga boshqacha yo'ldan olib ketib, shu adolatsiz yoki noqonuniy sud hujjatini qabul qilishga erishtirish mumkin taraf. Shuning uchun oldinroq yurish kerak, o'z ustida tinim bilan ishlashi kerak. Yana bir narsa, barchasi byudjetga borib taqaladi. Ya'ni o'sha 100 ta sudya shtatini oladigan bo'lsak, bu bevosita bilamiz, bugungida 2021 yil qabul qilingan 13-yanvardagi prezident farmoniga binoan sudyalarning o'sha moddiy ta'minoti 100%, ya'ni to'laligicha davlat byudjetidan amalga oshiriladi. Demak, bu o'z-o'zidan o'sha soliq to'lovchilarning pullari, o'sha soliq to'lovchilar ertaga bizdan rozi bo'lishligi uchun sifatli, qonuniy va adolatli sud hujjatlarini qabul qilishimiz kerak. Ertaga asosli e'tirozlarga olib kelmasligimiz kerak. Tizimni, aholini ishonchiga erisha olishimiz kerak. Bizga ishongan odam qolgan idoralarga ham ishonishni boshlash mumkin. Chunki men chet ellarda Hindistonda 2017-yilda yoki 2019-yilda Turkiyada rasmiy o'sha delegatsiya bilan tashrifga borganda ulardagi bir holatni ko'rdim. Har qanday fuqaro yoki har qanday tadbirkorlik subyekti tarafga men sen bilan sudlashaman deydi. Sudda ko'rishguncha deydi. Bo'ldi, sudda ko'rishguncha deydi. Bu degani o'sha tizimga ishonchli borligi. Bizda ham hamma fuqaromiz sudda ko'rishguncha desa, demak bizga ishonch ortgan bo'ladi. Biz bir vaqtning o'zida o'sha raqamlashtirgan holda yangicha o'sha sudyaga yordam beradigan metodlarni ham, xalqaro tajribalarni ham qo'llab ketishimiz kerak. Yaqinda Germaniyaga borganimizda ko'rdik. Germaniyada qanaqa? Sudya yordamchi juda katta inson. Maqomi juda katta. Bizda faqat tarafni chaqiradi, sudda majlisga kotiblik qiladi. Biz shunday vakolatni beraylik ularga. Nima qilsin? Germaniyada sudya yordamchisi izohsiz bo'lgan munosabatlarni, ya'ni shikoyat qilinmaydigan ajrimlarni yoki sud buyruqlarini imzolab yuboradi. Bu ham bitta sudyaning ish yuklamasi. Mana fuqarolikda ishtirok etgan sudyalarimiz yoki iqtisodda ham boshqalarda ham bor. Bu ham bizning ish yuklamamizga kiradi. Agar shuni biz agar imkondaro sudya yordamchisi vakolatini kuchaytiradigan bo'lsak, balkim ozgina bo'lsa-da bizga yuklamamiz kamaygan bo'larmidi? Yoki bu ham bir taklifda? Albatta. Tashabbus. Bu Yaponiyada bir tadqiqot qilganimizda stajyor sudya degan narsa bor. 3 yilgacha stajyor sudyalik qiladi. Keyin o'rganiladi faoliyati, keyin unga belgilangan tartibda malaka daraja beriladi hamda haqiqiy sudyalikka o'tkaziladi. Muddatsiz davrga. Balkim bizda ham ana
Tojikistonda 2022-yildan amaliyotni yo'lga qo'yish boshlandi. Bizda ham balki kimlardir aytishi mumkin, yoshlar bo'yicha sudyalarni tashkil qilishimiz kerak, sport sohasida, intellektual sohasida, lekin hammasiga pul mablag' kerak. Shuning uchun balki stajyor sudya qilaylik. Yordamchi maqomini yuqoriroq qilaylik. Ertaga ushbu ishlarni qilsin, keyin ana undan keyin haqiqiy malaka darajasini berib sudya qilaylik. Bu ham bir o'rganilgan tadqiqotlar, amalga oshirilgan ishlar. Asosan fuqarolar va yuridik shaxslar o'zlarining buzilgan huquqlarini tiklash masalasida sudga murojaat qiladi. Uning asosiy maqsadi huquqning tiklanishi, sudgachami, suddami, uni ahamiyati yo'q. O'shaning uchun asosan hozir davlat tashkilotlarida chiqaradigan qarorlari, harakatlarini yuqorichi instansiyalar ko'rib chiqqanda sudgacha ishlar kamayadi ancha. Ya'ni filtr bo'ladi sudgacha. Fuqaro yuridik ishga farqi yo'q. Uni huquqi tiklansa bo'ldi. Sudda huquq tiklanadimi, davlat tashkilotidami? Asosan o'shaning uchun davlat tashkilotlarida mana viloyat tuman bo'g'ini bor, viloyat bo'g'ini bor, respublika bo'g'ini bor. Tuman bo'g'inidagi chiqargan qarorlarni uni yuqorisi ko'rib chiqsin dastlab. Ungacha u filtrdan o'tadi. Yuqori tashkilotda o'sha sudgacha uni huquqi himoya qilinishi mumkin. Ya'ni yuqori tashkilot quyi tashkilotni qarorini bekor qilishi mumkin. O'sha buzilgan huquqini tiklashi mumkin. Boshqa Adliya vazirligidagi intellektual mulk agentliklarida ham shunaqa yo'lga qo'yilgan. Ya'ni qarorini dastlab yuqorichi instansiyasi ko'rib chiqadi, huquqiy baho beradi. Noto'g'ri bo'lsa bekor qilib o'sha huquqini tiklaydi. Unda fuqaroning huquqi uch tiklanadi. Sudga murojaat qilishining ahamiyati yo'q. Keragi qolmaydi, zarurat qolmaydi. Shunda sudda ham ish hajmi ancha kamayadi. Fuqarolarning sudgacha bo'lgan huquqi o'zi himoya qilinadi. Rahmat katta, Shod aka. To'g'ri. Men ham shuni fikrga qo'shilardim. Ya'ni sudan yuklamasi albatta katta, buni bu bilan bahslashib bo'lmaydi. Lekin butun dunyoda uchta usul qo'llaniladi bu bo'yicha, ya'ni sud jarayonini soddalashtirish, bu bitta usul. Ya'ni sud protsedurasi juda uzoqqa cho'ziladigan bo'lmasa ham, lekin baribir o'ziga xos taomillari bor. Ularni qisqartirish yo'llari bor. O'shalarni qisqartirish yo'llarini o'sha qonunchilikka kiritsa, bu o'z-o'zidan sudlarni yuklamasini kamaytiradi. Bundan tashqari yana bitta yaxshi bir usul, bu o'sha sudgacha bo'lgan jarayonlarni kiritish, ya'ni sudgacha o'sha mediatsiyami yoki boshqa shunga o'xshagan usullarmi ularni kiritsa, sudyagacha yetib bormaydi ish. Men aynan shu savolni bermoqchi edim, Shod aka. Otabek aka, biz mana xabarimiz bor, ish yuklamasini kamaytirish nuqtai nazaridan hakamlik sudlari ham tashkil etilgan edi. Sudgacha bo'lgan yoki sud bo'lsa ham bu yengillik berish nuqtai nazaridan kelishuv instituti bu ham. Undan tashqari mediatsiya to'g'risida qonun qabul qilib, mediatorlar ham aynan mana shu ishda yordamchi sifatida ko'rilayotgan edi. Xo'p, adashmasam Adliya vazirligi tizimida mediatorlarni tayinlash bo'yicha maxsus o'quv kurslari bor yoki markazlari bor, to'g'rimi? Xo'p, shunday ekan, nima uchun aynan bugungi kunda mediatorlar sudlarga yordamchi sifatida sudgacha bo'lgan ishlarni ko'rib chiqib va ularni yarashtirishga harakat qilmayaptilar? Nega tizim ishga tushib keta olmadi to'laligicha? Nima deb o'ylaysizlar? Haqiqatan Nishod aka to'g'ri aytdingiz, mana shu sudyalarning mustaqilligi haqida gapiryapmiz. Lekin sudyalarning mustaqilligi, agar sudyaning yuklamasi ko'p bo'lsa, boshqa mana baholovchi, mana usubiyotga, boshqasiga bu ta'sir qilishi yoki buning ertaga daxlsizligiga boshqasi qanday ta'sir qilishi mumkin? Endi bizlar asosan sudning mana ko'rib chiqish nizolarini, mana fuqarolik sudlarda, iqtisodiy sudlarda, jinoyat sudlarda qanday shuni ko'rish yuklamani mana kamaytirishimiz kerak. Bu zabat to'g'ri aytdingiz, mana shu bizlarda mana shunday mediatsiya to'g'risida qonun qabul qilingan, mana bu yerda Adliya vazirligida shu professional mediatorlarning ro'yxatlari shakllantirilgan. O'sha yuristlar markazini osh markazda shu mediatorlarni o'qitish va ularni markazini oshirish nazarda tutilgan, tartiblar ishlab chiqilgan. Xorij davlatlarida mana sun'iy intellekt orqali ma'lum bir nizoni o'sha mana kiritiladi. O'sha sun'iy intellekt orqali bu o'zi hal qilib beradi. Mana shular mana sudda maxsus platforma yaratilgan. Shunda masalan ikkala taraf nizosini belgilaydi. Uni sun'iy intellekt buni kim yutqizadi, kim yutqizmaydi, uni belgilab beradi. Shundan keyin u sudgacha bormi, keyin o'sha qaytarib olib o'zlari hal qiladi. Bu tomonlari bor. Aybga iqrorli kelishuv instituti bor. Yangi kiritilgan institut. Mana shu hozir statistikani ko'rsak ham, o'zim tadqiqot qilyapman, kam. Ba'zi institutlarimiz shu ishlamayapti-da. Shuni ishlash choralarini ko'rsa, mana mexanizmlar ishlab ketsa, mana jinoyat sudlarida, iqtisodiy sudlarda, fuqarolik sudlarda ish ko'lamimiz sezilarli kamayadi. Xo'p, bu o'z navbatida sudyalarni ish ko'lami yoki ularni boshqa ishga jalb qilish bilan ham bog'liq bo'lishi mumkin muhtaram sudyalar. Ya'ni kim professional faoliyatingizdan tashqari tashkiliy ishlarga jalb qilishlik mumkin sizlarni, targ'ibot ishlariga va shunga o'xshagan, ya'ni kim adolatli odil sudlov bilan bog'liq emasda ishdan tashqari yo'nalishlarga. Bularni ham menimcha ko'rib chiqargan vaqt keldi-yu, nima deb o'ylaysizlar? Ishdagi avvalo hozir bu savollardan oldin mediatsiyaga bitta to'xtalib o'tsam. Marhamat. Mana Amerika Qo'shma Shtatlari 320 million aholisi bor. Dunyoni birinchi raqamli iqtisodiyotga ega bo'lgan davlat. Asosiy nizolar
mediatsiya instituti yoki arbitraj sudlari hal etiladi. Qanaqasiga? Aytaylik oddiy bir misol. Kecha biz o'sha intellektual sohasida Butunjahon intellektual mulk tashkilotining xalqaro arbitraj markazi faoliyatini o'rgandik. Ularda qanday hal etiladi masalalar? Sudyaning ish yuklamasini qanday kamaytirish kerak? Buni ham oila bola-chaqasi bor, shanba-yakshanba kuni kelish kerak emas bu. Oilasiga ajratsin. Hayot vaqti g'animat bir marta beriladi. Nima qilsak bo'ladi? Turli variantlar, turlicha yo'llar va usullarni o'ylab chiqqan paytimizda mediatsiya bilan arbitraj ko'zim tushdi. AQShda haqiqatda deyarli odamlar sudga bormaydi. Negaki? Davlat boji otni kallasiday. Shuning uchun aytaylik, berishga 10 ming dollar to'lasa, mediator orqali hal qilsa 1000 dollarga hal bo'ladi. Gagaga borgan paytimizda xalqaro xususiy huquq bo'yicha yozgi kurslarda ishtirok etganimizda deyarli dunyoning 100 dan ortiq davlatdan mediatorlar keldi. Avval sudya bo'lganman, AQShdan, boshqadan, Angliyadan avval sudya bo'lgan, hozir mediatorlik qilyapti. Va faoliyatdan qoniqish paydo qilyapti. Negaki, taraflar sudga, ya'ni bu nizoni muqobil usulda hal etish deganida. Kelishuv instituti eng muqobil yo'li. Odamlarni rozi qilib yuboryapti, qarang. Dinda ham ikkita shaxsni, bitta musulmonni ko'nglini olmoq, Ka'bani ziyorat etmoqlikdir deydi. Bir kelishyapti, rozi qilyapti, sudga ham bormaydi. Ya'ni sudda to's-to'polon qilib, u turli internetlarda ham chiqmaydi. Birinchi instansiyada agar mediatsiya kelishuv orqali nizoni hal etadigan bo'lsa, xalqaro qaror qabul qilinguncha qadar ko'rmasdan qoldirilib, davlat boji qaytariladi. Qarang, aytaylik 10 milliardlik, 100 milliardlik ishlar bor, davlat boji qaytariladi. Mayli shu taklifni o'zim ham bera qolay, sudya sifatida mediativ kelishuvni qo'llashni birinchi instansiyada alohida xonaga kirgunga qadar emas, balkim kassatsiyada, apellyatsiyada, takroriy kassatsiyada ham hatto qo'llasak, nimasi yomon? To'g'ri. Shu yerda kelishsin, ketsin. Chunki kelishsin. Ha, kelishuv bitimi bilan mediatsiyaning o'ziga xosligi bor-da, bittasida ish yurish tugatilsa, bittasida ko'rmasdan qoldiriladi. Bittasida kelishuv bitimi har qanday bosqichda kelishuv bitimi tasdiqlanishi mumkin ijro jarayonida ham. Lekin davlat boji masalasi osilib qoladi. Keyin ikkinchi masala ham sudlandi, sudga chiqdi degan gap chiqmaydi. Mediativ kelishuvda-da mediatsiya. Yaxshi bo'lsin. Men chet elda ko'rdim, shunchaki qiziqdim. Mediatorlarda anu ro'yxati bor. Ha, Germaniyada bor, Yaponiyada bor. Bizda men shu ro'yxatni topa olmadim. Balkim bordir, lekin topa olmadim. Qani endi masalan men aytaylik, mediator Sherzod Masadikov 20 ta ishni, shundan 5 tasi chet el ishtirokida korxonalarga hal qilgan desa, bu O'zbekiston imijiga ham yaxshida. Xalqaro mediatorlar, keyin arbitraj hakamlik sudlaridek 2008 yildan boshlab hakamlik sudlarini biz gurra-gur harakat qilindi. Lekin oxiri bugunga kelib hakamlik sudlari o'rni yo'qolib qoldi. Chet elda, masalan, Fransiyada, Yevropa davlatlarida arbitraj sudlari juda katta mavqega ega. Davlat sudlaridan ko'ra taraflar arbitraj sudlarini tanlashni ma'qul ko'radi. Masalan, xorijlik investor ham davlat sudidan ko'ra arbitraj Toshkentdagi Toshkent xalqaro arbitraj markazi bor, sudi bor, shuni tanlashga harakat qiladi. Negaki, mustaqil dedi, chunki unda taraflarning tanlovi bor. O'zlar xohish erkinligi bilan tanlaydi. Davlat sudlari qonunchilikda belgilangan javobgarlik joylashgan, mol-mulk joylashgan yoki shunday shartnomada kelishuv o'shanga boradi. Agar yaxshi bo'lar edi qanchalik shu mediatorlarni yoki arbitrlarni bo'ldi ham ko'ramiz, arbitr yarashtiradi-yu. To'g'ri. Xuddi shunday agar bo'ladigan bo'lsa, o'ylaymanki, sudni manfaatini o'ylab aytayotganim yo'q buni. Balkim o'sha insonlar ham bir-biri bilan o'sha yerda rozi-rizo bo'lib, nizo oldini olinarmidi demoqchimanda. Konfliktologiya degan fanda bor. Nizo, ziddiyat, urush qop keladi. Ertaga odamlar bir-biri bilan qirpichoq bo'lmaydi. Mol-mulk talashmaydi. Sen unday qilding, bunday qilding demaydi. Oqibat yo'qolmaydi qarindoshlar o'rtasida. Tadbirkorlik munosabatlari o'rtasidagi munosabat saqlanib qolinadi. Bizga shu yaxshi. Masalan, agar shunga erisha olsak, tegishli vakolatli idoralar yoki boshqa mustaqil yana mediatorlar tayyorlaydigan mustaqil kurslarini ochadigan bo'lsak, menimcha o'ylaymanki, bu faqat yaxshilikka bo'ladi. Yuksalishga olib xizmat qiladi. Jamiyatda masalan yuklamalar ko'p deyapmiz. Hammasi nima bilan bog'liq? Murojaatlar bilan bog'liq. Agar u birinchi instansiyada, ikkinchi instansiyadan agar qoniqsa, u keyin murojaat qilmasligi kerak. Lekin bizda o'sha huquqiy, huquqiy madaniyat balkim o'sha pastligidanmi, shu oxirigacha boraman deydi. Agar balkim u yaxshi aytdingiz, oxirigacha boraman. Oxirigacha boraman deb olishga ham boradi, murojaat qilaveradi. Huquqiy, huquqiy madaniyat. Menimcha advokatlarni ham nimasini ko'paytirish kerak, sonini ko'paytirish kerak. Va muttasil o'sha bog'chadan boshlab maktabda, oliy ta'limda huquqiy, huquqiy madaniyatni, o'zgarayotgan qonunlarni targ'ibotini kuchaytirishimiz kerak. Bizda mediatorlar deganda sal boshqacharoq tushuncha bor-da, ya'ni mediatorlar deganda yana o'sha yuristlar
tushunadi. Chet elda unaqa emas. O'z mediatsiya bu ko'proq psixologik kontakt, psixologik aloqani o'rnatish. Huquqni bilmasligi mumkin, lekin mohiyat, ya'ni o'sha janjal yoki nizo, mojaron mohiyatini bilyapti. İkalasını murasaya keltirmoqchi. Bu murasaya keltirish uchun huquqni bilish shart emas. İkalasiga ham yaxshi bo'lgan bir qaror toptirish kerak. Mediatorlar ham psixologga ko'proq deylik. Ular ikalasi uchun ham to'g'ri keladigan yechimni topishadi va buning uchun huquqshunos bo'lish shart emas. Aslini olib. Fikringizni qo'llab-quvvatlayman, lekin qarangda bugungi kunning haqiqatidan ham yuz o'gira olmaymiz. Hakamlik sudlari chiqargan qarorlar 100% ijroga yo'naltirila olmayapti. Buni ham tan olishimiz kerak. Nafaqat hakamlik sudlari, amaldagi sud qarorlari ham bugungi kunda ijroga qaratilishida ba'zi bir yerlarda pasaga solish holatlari ham mavjud. Bu nafaqat majburiy ijro byuro organlari, bu sudlarga ham, uning shaniga ham aslida yaxshi emas. Shunday bir paytda odam qayerga borib murojaat qiladi? Kimga ishonadi? Va shuning uchun ham menimcha maqbul yechim sifatida bugungi kunda aynan sudlarni o'zini tashabbus va taklifi bilan mexanizm ishlab chiqish kerak. Ijroni to'laqonli bajarilishi uchun va menimcha idoralararo moslashtirish tizimini ham bugungi kunda yangi bosqichda taraqqiy ettirishni davrni o'z talab qilyapti. Menimcha shunday. Bu borada to'g'ri aytilishi kerak bo'lgan juda og'riqli mavzu ijro masalasi. Ma'muriy sudlarda ijro masalasi faqat majburiy ijro byurolari bilan emas. Bo'lgan holatlar ham mavjud. Masalan, muayyan ma'muriy organga sud tomonidan majburiyat yuklanadi. Bitta narsani aytib o'tish kerak, shu yerda O'zbekiston Respublikasi prezidentini shu joriy yilning boshida 2022 yilning yanvar oyida 107 sonli qarori qabul qilindi va o'sha qarorga asosan aynan ma'muriy sudlar bo'yicha edi bu qaror. O'sha ma'muriy sudlarning faoliyatini kelgusidagi harakatlari qay darajada bo'lishi nuqtai nazaridan qonunchilikka kiritilishi kerak bo'lgan o'zgartirishlar yoritilgan holat. O'sha joyda aytilishicha ma'muriy sudni muayyan ma'muriy organga yuklatilgan majburiyati o'z vaqtida bajarilmaydi. Hozirgi kunda ham bunaqa holatlarimiz bor, yo'q emas. Chunki ma'muriy sudda bitta taraf, ya'ni javobgar taraf albatta ma'muriy organ, ya'ni xalq tilida aytsangiz mansabdor shaxs. Unga o'sha arizachi bir nimani uqtira olmagan xullas kalom nizo paydo bo'layapti-da sudga kelyapti. Va sud tomonidan o'sha arizachining arizasi qanoatlantirilganda uni huquqlarini tiklash yo'llari ham bor-da. Ya'niki o'sha muayyan mansabdor shaxsga o'sha qilgan harakatini qonunga xilof deb topasiz yoki qarorini haqiqiy emas deb topasiz-da, unga o'sha arizachining huquqini tiklaydigan qanaqadir majburiyat yuklaysiz. Qandaydir yo'l bilan uni huquqi tiklansin deylik, masalan, hokim qarori bilan unga ajratilgan yer olib qo'yilgan holat bo'ldi. Bu qaror haqiqiy emas deb topildi sud tomonidan va mansabdor shaxsga hokimga yo'q bu odam yerini qaytarib berganda endi xalq tilida tushuntirishmoqchi bo'lsam, uni yerini qaytarib bergan deb majburiyat yuklayapsiz-da va bir oylik muddat beryapsiz. Bir oyda qaytarib ma'muriy sudga javobini aytasan. Nima bo'ldi? Holatni natijasi. Ya'ni bu endi oddiy tilda aytganda ijrosi ta'minlandimi, yo'qmi? Mana shunaqa holatda o'sha 107 sonli qarorda aytilishicha o'sha mansabdor shaxsga ma'muriy sud tomonidan jarima qo'llanilishi mumkin. Va bu o'zi hozir mavjud jarima qo'llan, masalan, dalilni taqdim qilmaslik holati mumkin bo'lishi mumkin yoki o'sha mansabdor shaxsni sud protsessiga kelmaslik holati bo'lishi mumkin. Bunaqa holatlarda bazaviy hisoblash miqdorini 5 baravar miqdorida ma'muriy sud tomonidan jarima qo'llanilishi mumkin mansabdor shaxsga. Va 107 sonli qarorni e'tiborli jihatini aytmoqchi bo'lganim, o'shanaqa holatda yana qaytarilsa, unga nisbatan o'sha bazaviy hisoblash miqdorini yana ham ko'proq miqdorda jarima qo'llanilishi mumkin. Ya'niki o'sha mansabdor shaxsga nisbatan ta'sir chorasini sud tomonidan kuchaytirilishi mumkin. Bu ham o'sha ijroni o'z vaqtida bajarilishini ta'minlaydigan holatlardan bittasi deb hisoblaymiz. Marhamat. Sudning qarorini jozibadorligini ijrosi bilan bog'liq, asosan ma'muriy sudlarimizda ijro varaqalar degan tushuncha mavjud emas. To'g'ridan to'g'ri hokimiyat yoki mansabdor shaxs o'ziga qaror ijrosi jo'natilardi. Boshqa sudlar hammasida majburiy ijro bilan integratsiya qilingan. Ijro varaqalari hammasi elektronik jo'natiladi. Endi hozir kuni kecha 14 noyabrda o'tkazilgan prezidentimiz bilan yig'ilishda ham shunaqa taklif qilindiki, ma'muriy sudlarda ham ijro varaqa orqali qarorlarni jo'natish ham taklif kiritildi. Rahmat kattakon, bizda fikr bor. Richak hozir aytayotgan narsa, ya'ni jarima qo'llash agar ijro qilinmaydigan bo'lsa, lekin bu qachon ishlaydi degan savol bor. Bu richak ishlashi uchun o'sha richakni qo'llaydigan mexanizm o'zi mustaqil bo'lishi kerak tashqi taraflardan.
hali Dilshod aka aytdi, hamma uchun javob bera olmaydi dedi. Bo'lishi mumkin, qaysidir masalan, tuman hokimiyatidir, viloyat hokimiyatidir yoki boshqa bir sudyaning o'zida subyektiv kamchiliklar bordir. Menimcha, majburiy mexanizmdan ko'ra yana yaxshiroq, samaraliroq bo'lgan mexanizm bor. Buni oshkor qilish. Mana biz ko'rdik, analogiya Adliya vazirligida hokim qarorlari, yig'i qaror. Har kuni qaysidir hokimmi, qaysidir qaror chiqadi. Bunaqa bo'lgan, bunaqa bo'lgan tartibga keltiriladi. Masalan, hozir ham sudlar o'zida masalan registratsiyasini yuritsa, statistikasini yoki aytaylik, eng katta qarzdorlar kimlar? Masalan, ma'muriy sudlar yuritadigan bo'lsa, soha bo'yicha falon-falon hokimiyat yoki falon-falon davlat tashkilotlari. Byurokratiya yo'li bilan borganda ta'sir qilish imkonsiz yoki vaqt ketyapti, boshqa bo'lyapti. Onlayn qarzdorlar ro'yxati, qarzdor masalan qancha? Fiksatsiya qilib borish kerak deboqsiz, to'g'rimi? Yo'q, ochiqlash kerak. Xalq bayon qilib borish kerak. Jamoatchilik ta'siridan foydalanish kerak. Jamoatchilik bosimidan foydalanish kerak. Bu birinchi, ikkinchi, buni masalan shuni vertikal nazorat qilish kerakki, tuman ma'muriy sudi buni o'zgartirib yoki olib tashlab, bugun qo'yib ertaga olib tashlab, unaqa bo'lmasin. Oliy sudda qo'lda bo'lsin. Chunki tuman AKTni qo'llash. Tuman hokimiyati oliy sudga hech qanaqa ta'sir o'tkaza olmaydi, lekin tuman sudiga qanaqadir ta'sir o'tkazishi mumkin tuman hokimiyati. Chunki boshqa uni rejalari bordir qo'lida. Vertikal nazorat qilib ochiqlash kerak. Menimcha shu jamoatchilik bosimini o'sha yerda qo'llasa, menimcha yaxshiroq natija berishi mumkin. Bu ham bir taklif. Yaxshi. Har bir taklif o'z o'rni bor. Rahmat kattakon. Endi o'z navbatida yana bir savol kelib tug'iladi. Ma'lumki, ayrim jinoyat ishlari xalq maslahatchilari ishtirokida ko'rib chiqiladi. Farhod aka, to'g'rimi? Shu bilan birga mazkur institut qariyb sobiq ittifoq davridan beri kelyapti-da. Va mana shu institutni o'zini oqlaganlik darajasi qanday va uni yangicha tasnifda davom ettirish davr talabi emasmi yoki shu uslubda ketaversa ma'qulmi? Xohlaymizmi yo'qmi? Umuman huquq normalari asosan xalqaro huquq normalaridan kelib chiqqan, hattoki Sovet ittifoqi davrida ham qabul qilingan o'sha kodekslar, huquq normalari ham o'zimizda mavjud. Bizlar uni Sovet ittifoqidan emas, balki xalqaro huquq normalaridan olganmiz. Mana Rim huquqi bo'ladi, boshqa bo'ladimi? Endi xalq maslahatchilariga agar haqida gapiradigan bo'lsak, ilgari doirasi kengroq edi, sababi toifasi bor. Mana ilgari demak, og'ir jinoyatlarni ham bevosita xalq maslahatchilari bilan ko'rilgan edi. Hozir faqatgina o'ta og'ir jinoyatlar bilan bog'liq, ya'ni demak, o'sha modda sanksiyasida 10 yildan ortiq ozodlikdan mahrum qilish nazarda tutilgan jinoyatlar bilan bog'liq ishlar bo'yicha xalq maslahatchilari ishtirok etadi. Endi bu umuman tuman sudi miqyosida aytayotgan bo'lsam, uncha katta raqamni bermaydi. Lekin qonunchilikda demokratizm prinsiplari bor. Qolaversa, hozirgi kunda bizlarda o'sha demokratlashtirish jarayonlari, fuqarolik jamiyati bilan bog'liq juda ko'p islohotlar olib borilyapti. Xalq maslahatchilarining ishtirok etishi hech qanday bir qandaydir sudyaga qandaydir ta'sir qilishi, salbiy ta'sir qilishi emas, balki ijobiy ta'sir qilishi ham mumkin. Sababi o'ta og'ir jinoyatlar bo'lgan bo'yicha ishlar masalasida maslahatga kirganda juda u ishlar spesifik o'ta og'ir jinoyat sodir etilgandan keyin sudya shuni qaror qabul qilishda ham maslahatchilar bilan fikrlashishi menimcha hech qanday bir nima joyi yo'q. To'g'ri bo'ladi. Tayansa yaxshi bo'ladi. Ha, tayansa bo'ladi, chunki ish o'ta og'ir qandaydir o'sha toifaga kirgandan keyin shuni qaror qabul qilish kerakki, bu holda o'sha jamiyatning o'sha bizlarda asosan maslahatchilar kimlar bo'ladi? Qandaydir to'g'ridan to'g'ri shuni ko'chadan kelmaydi hech kim, ular saylanadi. Saylangan shaxs qanaqa bo'ladi? Ular ham yetarli hayotiy qanaqadir nufuzli ega, tajribali ega, ha, u albatta saylanadi maslahatchilar. Shuning uchun ular bilan o'sha bamaslahat o'sha aynan yuqori toifada o'ta og'ir jinoyatlar. Chunki endi qasddan odam o'ldirishlar bor. To'g'ri aytyapsiz. Masalan, terrorizm bilan bog'liq ishlar bor yoki bo'lmasam uni boshqa jinsiy jinoyatlar bor. Ular bo'yicha ham qabul qilishda maslahatchilar bilan ham fikrda bo'lib, o'sha qandaydir yakuniy bir qarorga kelishi. Bu jamoatchilik fikrini shakllantirishda bosh omil hamdir. Albatta bo'ladi. Ularni ishlash mexanizmini yaxshilash bo'yicha menimcha ishlarni amalga oshirishimiz vaqt talabi. Endi maslahatchilarni ham hozir maslahatchilar bilan seminarlar o'tkazish, qandaydir o'quv malakasini oshirish bo'yicha ham ishlar amalga oshirilyapti, lekin baribir menimcha hali islohotlar davom etadi. Bu bo'yicha ham kelajakda balki o'sha qonunni alohida bir qandaydir hujjatlar qabul qilish yo'li bilan balki qandaydir islohotlar amalga oshiriladi. Otabek aka, so'm so'z o'rnida. Endi ko'ryapmiz, mana shu huquqiy siyosat tadqiqot instituti tomonidan shu institut takomillashtirish bo'yicha bir qancha bir takliflar ham ishlab chiqqanmiz. Shunday holatlar bo'ladi. Xalq maslahatchisi qanday yoki shuni hozir o'ta og'irda qoldi yoki buni tizimi institut qoldirish kerakmi yoki buni takomillashtirish kerakmi? Shu masalani bizlar ko'tardik. Haqiqatdan ba'zi masalalardan to'g'ri, mana o'zimiz ham, men sobiq sudyaman, shu ishlaganimizda shu qiyinchilik tug'diradi. Masalan, bitta tumanda
ishlayotgan sudya jinoyat ishlar bo'yicha sudya. Endi shu tumanda masalan saylangan xalq maslahatchisini boshqa tumanda agar vakant lozim bo'lsa, o'sha tumanga 60 kilometrga borib, o'sha maslahatchisini olib borib ko'rish kerak. Çünkü şunaq tartib belgilanganda u tumandan saylanmagan boshqa holatlar. Endi shunday masalalar bo'lmalarining mana o'qitish masalasi malakayat tomonidan, mana viloyat sudlarida malakayat tomonidan belgilangan tartibda ular shu o'qitilib, boshqa qilib boriladi. Endi bizlar shu masalani tahlil qilib ko'rdik. Haqiqatan bu xalq maslahatchilari mana yoshi o'tgan yuristlar masalan kamligi bu holatlarni ko'rdik, o'rgandik. Endi bizlar kelgusida mana shu taklif bildirmoqchimiz. Endi shu xalq maslahatchisini qandaydir takomillashtirish bo'yicha bir qandaydir qonun hujjatiga o'zgartirish kirish kerak. Buni ya'ni xalq maslahatchisini haqqoniy masalan shu ertaga sudya bilan jinoyat protsessual qonunchiligida yozilgan, ya'ni sudya bilan bir xil vakolatlarga ega. Lekin ba'zi qonunchilikda masalalar bor. U uchun qaror chiqargan sudya javob beradi, lekin maslahatchiga javobgarlik masalasi yo'q. Agar unaqa bo'lsa, o'sha qonunchilikka bir taklif kiritganmiz, birgalikda mana xususiy ajrim masalan, o'sha sud qarori bekor bo'lganda ham yuqori sud sudyaga nisbatan xususiy ajrim chiqarishi mumkin, lekin xalq maslahatchisiga nisbatan chiqarmaydi. U birga javob bersin ikkalasi. Shu masalani takomillashtirish bo'yicha, ularning yoshiga nisbatan yoki boshqa masalalarni o'qitish masalalari bo'yicha biz tegishli takliflar ishlab chiqib berganmiz. Rahmat kattakon. Biz aynan ushbu kursimiz orqali sudlarni chinakamiga adolat qurg'oniga aylantirish borasida qilayotgan islohotlarni uzviyligiga nazar tashladik. Mutaxassislarni fikriga tayandik. Amaldagi sudyalarni hayot tajribasi nuqtai nazaridan yondashdik. Eng asosiysi ko'rilayotgan ish har birimiz uchun taalluqlilik nuqtai nazaridan yondashishimiz kerak. Bu yerda kelgan odam masasini hal qilish orqali rozi bo'lib ketish kerak. To'g'ri, kimdir bu noto'g'ri bo'ldi, men misolchi qarshiman deyish mumkin. Bu masalaning ikkinchi tomoni, lekin huquqiy siyosatda bir narsa bor. Biz o'zimiz ham mana shu jamiyatda e'lon qilingan, chiqarilgan qarorlar, farmonlar, eng asosiysi qonunlarga itoat qilishni ham o'rganishimiz kerak. Shunda masalaning ko'pgina chigalliklari o'z-o'zidan yechim topib boraveradi. Va yuqorida aytganimiz arbitraj, ya'ni arbitrlarga, hakamlik sudlari va mediatorlarga ham ishonishimiz kerak. Shunda eng asosiysi biz yuklamani kamaytiramiz va islohotlarni ishchilligini ta'minlashda o'z hissamizni qo'shgan bo'lamiz. Sog' omon bo'ling. Avvalambor ishingiz tushmasin, lekin jamiyatda huquqiy ong ustuvor bo'lsa, albatta siz erkin shaxs ekanligingizni doim his qilib yashaysiz. Sog' omon bo'ling. Ko'rishamiz.